حفظ القرآن بشار Ularning ham ardal tutishib, ularning ham asatidlar ardallayapsizlar. Hafiz Sahib Abdurrahim, farzandi Abdul G'affor, Uluswali Aisha viloyati Jovdijon. Muhammad Ali, farzandi Muhammad Amin, Uluswali Farqin viloyati Jovdijon. Hafiz Sahib Abdul Alim, farzandi Rahman Mirni, Uluswali Mustajib viloyati Jovdijon. Hafiz Abdul Haq, farzandi Sirajuddin, Uluswali Khanaqa viloyati Jovdijon. Hafiz Muhammad Ajmal, farzandi Abdullah, Uluswali Faizabad viloyati Jovdijon. Hafiz Raqibullah, farzandi Muhammad Ibrahim, Uluswali Khanaqa viloyati Jovdijon. Hafiz Sahib Muhammad Yaqub, farzandi Haji Buri Ahmadi, Uluswali Shahi viloyati Balkh. Hafiz Sahib Muhammad Yasin, farzandi Habibullah, Uluswali Sardar viloyati Balkh. Hafiz Sahib Usmanuddin, farzandi Muhammad Salim, Uluswali Faizabad viloyati Jovdijon. Hafiz Sahib Kifayatullah, farzandi Fayzullah, Uluswali Shahi viloyati Balkh. Bularni xo'shlashliklar, hafiz Qur'on bo'ldilar. Alloh Rabbul Izzat ularga hamdlik muborak aylasin. Vous êtes,